Borasiz 1 gilam 1 bilet, qaytasiz 1 gilam 1 bilet 1910ga 100 ming so'm bilan. Aziz do'stlar, oxirgi raundning marraviy qoziy Qanat polvon tashladi. G'ayrat polvon o'g'illar, Qanat polvon. Toshkent, Xonobod. Mahmud Hoji akamizning imperatori bilan tashladi. Mahmud Hoji akamizning imperatori bilan tashladi. Qani, aziz do'stlar, oxir. Oxir, oxir, oxir. Borasiz 1 gilam 1 bilet. Haydasiz 1 gilam 1 bilet 19 bir zarga usti 100 ming so'm bilan. Toshkent, To'ytepa, Kommunizm, Abbos polvonlari ko'pkarisi yakuniga yetadi. Ya zahmdan ketdimi? Borish 1 gilam 1 bilet, haydasiz 1 gilam 1 bilet 19 bir zarga usti 100 ming so'm oxir. Ana, aziz do'stlar, oxir, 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 oxirgina oldingi marramizning borishiga Zahriddin polvon o'zar. Nuriddin doktor o'g'illar omon bo'lsin, Farg'ona, Qo'qon. Narimon akamizning Tomori nomli otlari bilan tashidi. 1 gilam, 1 bilet, 19, bir zarga usti 100 ming so'm oxir. Do'mbegi bilan kelasizlar, Dilmurod aka, tezlashing, Dilmurod aka, do'mbegi. Dostum oladi. Oxirida, oxiri qiziq bo'lishi kerak. Hamma bo'lsa bizga. Xo'p, shoshmanglar. Keling, keling, Davonbek, pastga mana Davonbek, keling bu yoqqa. Pastga bormadimi? Davonbekilarimiz pastga bormadi deyishga, pastga haydang, pastga haydang. Pastga haydaysizlar, yigitlar, pastga haydang, pastga bormabdi. Pastga haydang, pastga marraga haydang, pastga. Ana, do'stlar, oxirgi marra solimlari. 1 gilam, 1 bilet, 19, bir zarga usti 100 ming so'm oxir. Pastga talon bilan kelyapti, qani oxir. Hozir endi ichirib oladi ekan. Pastga marramizning oxirini borishiga, aziz do'stlar, 1 gilam 1 biletga Zahriddin polvon omon bo'lsin. Mansur polvon omon bo'lsin, Mansur polvon. Aziz do'stlar, Olmaliq Umar aka qassobda. Beki bilan tashladi, qani oxir. Qani oxir, oxir, oxir. Qani keldi oxir, oxir, oxir. Qani Qanot polvon, mahkam bo'ling, Qanot polvon. Qani keldi oxir, oxir, oxir. Toshkent, Xonobod, Mahmud Hoji akamizning imperatori bilan. Qanot polvon, mahkam bo'ling. Do'mbegi bilan keladi, hech qanday masala yo'q. Pastki marraga chik bilan jo'natdi. Qani yigitlar, chopmaysizlar, qani. Dilmurod aka keling. Dilmurod aka keling. Dilmurod aka. Hisobmi? Borish ham hisob, qaytish ham hisob. Davom bergan ishorasi qarsak olqishlar. Aziz do'stlar, bugungi to'yimizning qahramoni Yuqori Chirchiq, Qo'rsoy, G'ayrat polvon o'g'illari Qanot polvon omon bo'lsin. Toshkent, Xonobod, Mahmud Hoji akamizning imperator nomli otlari bilan tashladi. Oxir aka, tabriklaymiz. Tabriklaymiz. Solimlar muborak bo'lsin. 1 gilam, 1 sarka, 19, 1 bilet, 900 ming so'm so'lim. Anjonlar sog' bo'lsin. Qani yigitlar.